Surxondaryoda Denovdan ona bola sigirlar yengil. Bahrom aka uydan sotyapti ekan. Puli yengil aka, ro'zg'or bo'lib sigirlar. Puli Ikkalasi yengilroq, ham aka. Ikkovi ham. Buni bolasi bu, ha? Erkak. Bolasi ho'kizcha ekan. Mana puli yengilroq, kimdir xohlaydi qimmatroqdan, kimdir yengilroqdan so'rasa. Bahrom aka, bu nechinchi bolasi? Uchinchi bolasi 23 millionga beraman. Uchinchi aka. Bolasi 23 millionga olib ketar ekansizlar. Mana kazovchilarimiz. Erkak buzov. Bolasi erkak ekan. Bunisichi, Bahrom Bunisini aka? ham balasi erkak. 21 millionga beraman aka. Bolasi ho'kizcha ekan, 21 millionga beramiz deb. Nechinchi bolasi, Bahrom Uchinchi aka? qorin aka. Uchinchi qorin. Qancha sut beradi? 6 ta 7 ta beryapti 6 ta ikkalasi. sut beradigan sigirlar. Sigir oladiganlar bo'lsa, Surxondaryo Denovdan kelib Bahrom akadan olasizlar. Aka, uchinchi qorin bunisi ham 8 ta sutni sog'ib ko'rib olsin. Uchinchi qorin, 8 ta sutni sog'ib ko'rib olasizlar. Bolasi nima, Bahrom aka? Balasi urg'och. Bolasi urg'ochi ekan. Xo'p, mana aka. Buni narxi qancha dedik? 25 millionga. 25 millionga. Qarang, bolasi ham chiroyli ekan, onasi ham chiroyli ekan. Va yana yosh sigircha so'raganlarga. Bolasi nima, Bahrom aka, buni? Balasi urg'och aka. Bolasi urg'ochi. O'zini olaman degan insonga 16 million so'mga beraman aka. O'zini olaman deganlarga 16 million so'mga beramiz deyapti ekan. Bu bunga sherikmi, buzakcha? Yo'q, buzovni qo'shib beraman aka. Agar Uchta mana sigir olgan odamga buzovni bepul beraman. 3 ta sigir sotib olgan odamga mana shu buzoqchani bepul olib ketasizlar, bonus. Ha, yana aytgancha, mana bu yerda hozir 13 ta sigirni video qilib tanishtiryapmiz. Misol uchun, boshqa joylardan kimdir sigir olib biznes qilaman yoki boqaman deganlar bo'lsa, 12 tasini sotib olganga mana bittasi bonus ekan. Xohlang naqd pulga olib keting, xohlang hammasini olishingiz mumkin. Surxondaryoda Denodan, Qoraxondan, Bahrom akadan sigir olaman deganlar bo'lsa, marhamat, kelib tanlab ko'rib, sog'ib ko'rib, xohlaganini olishingiz mumkin. Azamcharov aka, Surxon Chorva kanaliga chiqayotgan video, Ot bozor Surxondaryoga chiqayotgan video. YouTube'da Surxon TV kanalida hamda G'iyosbek Xurramov kanaliga chiqadigan videolar. Video yoqqan bo'lsa, albatta like bosib, kommentariy fikrlaringizni yozib qoldiring. Sizlar bilan Surxon Media kanallari.